Yana 1 600 000 so'mga Rishen balon установка lar ichida chiroyli qilib qo'yib beryapmiz. Balonni yumshoqliklari zo'r, tishlari chuqur. Xizmatlar bo'lsa, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. 2 300 000 so'm. Diska balon. Grenlander 175 ga 70 13. Diskasi 900 ming so'm, balon 1 400 000 so'm. Eski balonlarni endi minus qilib yuboramiz. Pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. 100 dollarga 165 ga 70 13 Grenlander. Kecha video qo'ygan edik. 100 dollarga установка lari ichida deb. Balonimiz ancha yumshoq. Xizmatlari ham zo'r. Aka, balon qancha yur dedingiz? Eskisi Grenlander ekan. Qancha yur dedingiz? 5 yilcha bo'lib qoldi. 5 yilcha. 5 yil xizmat qilibdi. Пробег i aniq emas. Bu eski baloni ham Grenlander. Akalar, pastki raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlari ichida 100 dollar. Qolgan balonlarni ham narxlarini aytib o'tamiz.